Farg'ona shahridagi Islom Karimov nomli teatr va konsert saroyida o'qituvchi va murabbiylarga ehtirom oyligi doirasida tantanali forum bo'lib o'tdi. Unda forumda 6-maktab jamoamiz bilan qatnashib, bu yerda o'zimizga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni oldik. Bu yerda ustozlarga e'tirof, tabriklarni qabul qildik. Shunga yarasha kamchiliklarimizni qanday to'g'rilashimiz to'g'risida bizga maslahatlar berildi. Hozirgi kunda ko'plab sertifikatlar joriy etilgan. Bu sertifikatlar bizni oylik maoshimizni yana ham ko'payishiga, 1000 AQSh dollariga yetkazishga yordam beradi. Unday sertifikatlardan o'zimda ham bor. Muhtaram prezidentimiz biz ustozlarga qaratilgan o'zlarini ishonchlarini bilib, yana ham ruhlanib, yana ham oldinga qadam qo'yishga, ular tarafga yurishga biz ham ustozlar harakat qilamiz. Tadbir davomida bayramona kayfiyat hukm surdi. Sahna ko'rinishlari, ijodiy chiqishlar va xushovoz xonandalarning qo'shiqlari forum ishtirokchilariga ma'naviy hordiq chiqarish imkonini berdi.